Uy sharoiti uchun, kelinlarimiz uchun zo'r dazmollarni sotuvga keldi. Narxi siz o'ylagandan ancha arzon. Narxini oxirida aytaman, kelinglar, bitta ko'rsataman. Qaranglar, ikkitalik dazmol bo'ladi. Ya'ni bittasi mana ko'ylaklar uchun, ko'ylaklarni dazmol qilish uchun ishlaydi. Ikkinchi dazmol esa oddiy. Mana dazmoli, bu ham parlarini ko'rishlar mumkin. Juda ham zo'r, vakuumli bo'ladi. 1.30 ga 40 размер da bo'ladi. To'liq sensorli displeyda boshqariladi. 5 xil materialga moslashtirib dazmol qilsalar ham bo'ladi. Ixchamgina, mana ko'rishlar mumkin. Ko'tarib, bemalol tushirib, размер larga qo'yib qo'ysalar ham bo'ladi. Uyga juda ham zo'r. Bunday qilsalang, yig'ishtiriladi. Bu tarafi ham, u tarafi ham yig'ishtiriladi. Ko'p joyda egallamaydi. Ixchamgina, ikki xil rangida mavjud, мокрый rangida va oq tillo rang rangida sotuvda mavjud. Boshqa joylarda 900 ming dollar sotilgan dazmol stollarimiz bizda aksiyada, ulgurib qo'yiladi. 555 dollardan xarid qilsalar ham bo'ladi. Uy sharoiti uchun, kelinlarimiz uchun sarpoga ayniqsa juda ham zo'r bu. Dazmollarimiz, dazmol stollarimiz sifati juda ham zo'r. 1 yil kafolatini beramiz. O'zbekiston bo'yicha hamma viloyatga bepul доставка si. 12 ta viloyatga 555 dollardan. Ulgurib qolinglar, soni cheklangan, nomerlar qoldirib qo'yaman, tezda aloqaga chiqib, заказ qilinglar, ulgurib qolinglar.